Hurmatdagi yurtdoshlar, bugun Xudo xolasa 2026-yil 15-iyul navbatdagi kunimiz Jizzax viloyati Zomin tumaniga yopildi. Bu prosedurada 2 mosla qilib, mol ortish uchun spesialniy mol, qo'y, xullas, nima to'g'ri hosilgan qilib, qo'shni qilib, chiroyli qilib, mana taxlab berdik. Bu prensipimizga kelsak, bu prensipimizning razmeri 1.62 2.60 bo'ldi. Qo'li taxtadan bo'lgan buni. 15lik Cobalt balonlaridan, baquvvat resurlardan 3.5lik poliga taxta qo'yib berdik. Mana oldilariga mol bemalol oldin chiqarib qo'yib, ko'proq mol ketadigan qilib xullas taxlab berdik. Parkoplari sharat zil sharavay. Mana chiroyli qilib tikaga top montajlari bilan Nivo mashinasiga taxlab berdik. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanaverasizlar. Manzilimiz Jizzax viloyati G'allaorol tumanidamiz. Ko'rishingiz mumkin bu prinsipimizni. Mashina qilib taqras. Bunda ko'z ham chiqib ketmaydi, kattaroq qo'ylar ham chiqib ketmaydigan qilib, qalinroq qilib, mana shu shotkasini taxlab berganmiz. Sog' bo'lasizlar. Manzilimiz Jizzax viloyati G'allaorol tumanidamiz.